o'zbek oshini juda ham yaxshi ko'raman va har safar uni yemoqchi bo'lgan paytimda Nyu-Yorkka kelaman. Xo'sh, Nyu-Yorkning o'zida, masalan, Toshkent shahridan osh bormi? Buyuk Britaniyada tug'ilib, Amerikada katta bo'layotgan o'zbekistonliklarga bu narsa kechirimli. Qolganiga yo'q. Hozir ichkariga kiraylik, bo'lmasam oshsiz qolamiz va qornimiz och qoladi. Kelishdikmi? Ketdik. Bu videoni ko'rayotganlar hammas ishtaha ochib ketgan bo'lsa kerak. Amerika Qo'shma Shtatlarida qazi masalasi nihoyatda qiyin masala. Mana ikkita buchoy. Oshni mazza qilib yedik. Mana shunday tovoqda Toshkent oshini sotmoqchi bo'lsangiz, uni narxi yomon emas. Nyu-Yorkning sharoitida bu narx-navo yomon emas. Amerikalik do'stlarimni o'zbek milliy taomlariga o'rgatib qo'yganman. Ulardan biri yaqinda menga savol bilan murojaat qildi. O'zbek oshini juda ham yaxshi ko'raman va har safar uni yemoqchi bo'lgan paytimda Nyu-Yorkka kelaman. Nyu-Yorkda ko'plab bizning restoranlarimiz bor. Har safar restoranga kelganimda menga Samarqandcha osh berishadi va men bu oshni sevaman. Lekin Nyu-York bu xilma-xilliklar shahri. Xo'sh, Nyu-Yorkning o'zida masalan, Toshkent shahridan osh bormi? Qolaversa, boshqa shaharlarning oshlari ham bormi? Degan savolga men aynan bugun javob bermoqchiman, chunki bugundan boshlab Nyu-Yorkda Toshkent restorani ochildi va aynan bu restoranda biz bemalol Toshkentcha oshni sotib olishimiz mumkin. Assalomu alaykum, hurmatli do'stlar, Mr. Atabek TV kanaliga va Nyu-Yorkka Toshkent restoraniga xush kelibsizlar. Bugungi video orqali sizlarga ushbu restoranning ochilish marosimini, qolaversa, biz vatandoshlar bilan suhbatdoshi va Buyuk Britaniyada Londonda tug'ilgan, lekin Amerikada katta bo'layotgan kichkintoy o'zbeklar bilan tanishamiz va ulardan so'raymiz. Xo'sh, Samarqand va Toshkent oshini o'rtasida qanaqa farq bor? Ushbu videoni birgalikda ko'rishni boshlaymiz va hozirning o'zidan bitta like'ni qo'yib qo'yamiz. Demak, videoni tomosha qilishni boshlaymiz. Buyuk Britaniya London shahrida tug'ilgan o'zbekistonliklar bilan tanishamiz. Demak, Muhammad Afzal va Muhammad Rizo, to'g'rimi? Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bolajonlar, sizlar Buyuk Britaniyada tug'ilgan bo'lib, bu yerda Amerikada necha yildan beri yashaysizlar? Shu 4 yil ichida yashayapmiz Amerikada hozir. O'zingiz yoshingizda? Mana 14 yoshdaman. Qancha yoshdasiz? 11 yoshdaman. Juda ham yaxshi. Demak, biz bugun sizlar bilan birgalikda Toshkent restoranini Nyu-Yorkda ochilishida ishtirok etyapmiz. Sizga savol. Mana sizlar 4 yildan beri shu yerda Nyu-Yorkda yashayotgan bo'lsangizlar, bundan oldin faqatgina Samarqandcha osh yegansizlar, to'g'rimi? Chunki, masalan, men 5 yildan beri yashayotgan bo'lsam, bu yerda faqatgina o'sha mazza qilib Samarqandcha osh yeyman. Lekin bugun bizda shunaqa imkoniyat borki, agar kimda niyat bo'lsa, xohish bo'lsa, bemalol Toshkent oshini ham yeyishi mumkin. Siz farqini bilasizmi? Buyuk Britaniyada, ya'ni Angliyada tug'ilib, Amerikada hozir katta bo'layotgan o'zbekni Samarqand va Toshkent oshini o'rtasida farqi qanaqa ekan, shuni bilasizmi? Mana o'ylaymanki, Samarqand oshini sabzisi, guruchi atzenli qilib qilinadi, chetka bilan. Men shunaqa deb o'ylayman. Toshkent oshida hammasi aralashib bo'ladi, shu hammasi birga bo'lib. Ajralibmas. Tushunali. Siz nima deb o'ylaysiz? Qanaqa farqi bor? Samarqandli oshda asamtillari hammasi atzenli, Toshkentchada hammasi birga. E'tibor bermaymiz ruscha so'z aralashtirganimizga, chunki Buyuk Britaniyada tug'ilib, Amerikada katta bo'layotgan o'zbekistonliklarga bu narsa kechirimli. Qolganiga yo'q. Sizga katta rahmat. Demak, hozir ichkariga kiraylik, bo'lmasam oshsiz qolamiz va qornimiz och qoladi. Kelishdikmi? Ketdik.
Marhamat, eng kutilgan daqiqalar. Assalomu alaykum. Bu Toshkent oshi, to'g'rimi? Toshkent oshi. Juda yaxshi. Nech kishilik? 200 kishilik. Juda yaxshi. Bu videoni ko'rayotganlar hammasi ishtaha ochilib ketgan bo'lsa kerak. Buroqa chiroyli oshni tomosha qilishdan foyda yo'q. Men ichkariga kirib, birinchi stolga o'tirib olaman. Hali kimga qaysi stolga birinchi bo'lib tarqatilsa osh, men borib o'sha stolga o'tirib olaman. Maylimi? Ko'rishguncha. Kechirasiz. Qazi haqqingizmi yo Yo'q, o'zimizdan Toshkentdan kelgan qo'l bola. O'zimizda Toshkent. Toshkentdanmi? Toshkentdan albatta. Amerika Qo'shma Shtatlarida qazi masalasi nihoyatda qiyin masala. Yaqinda Kaliforniyaga oshga borganmizda, mana shunday oshga qazi qo'yishgan, yonida amerikalik o'tirib qolgandi. Va bu nimani go'shti deganda, otni go'shti deganda shunday politsiya chaqirib, politsiya olib kelishgan. Shuning uchun bu yerda bu narsa xavfli va qonunga xilof ba'zi bir shtatlarda. Lekin bunisi haqiqiy, to'g'rimi? Haqiqiy. Biz esa davom etamiz. Bana ikisi de pukçu ver. Boşluk yok, hemen yapalım. Yok yok, yaptı boşluk. Yeter. Uğradım şu için. Doğru, ben kendim. Boş koyalım. Boş koyalım. Boş koyalım. Şuna da maydalıp taşlıydı. Bol, damla var. Ali çor gidin. Başım tayyar, İbrahim Halilullah, İsmail Zebihullah ve Ervayı Peygamberama Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ve Ervayı Çaryağan, Peder Ayı Mihriban, Nadir-i Mihriban,
به ارواح آنها، به ارواح باها، پیر و استادان، به کسان شهیدان همین منزل مکان بخشیدیم. الله سبحانه تعالی این ماه مولود مبارک به ارواحشان شاد و غریق رحمت کند. ربنا آمنا فاغفر لنا وارحمنا وانت خیر الراحمین. برحمتک ارحم الراحمین. Nyu-Yorkdagi vatandoshlarimiz bilan tanishamiz, Sulton Hoji aka va Sobir aka. Assalomu alaykum. Ular Toshkent shahridan ko'p yillar davomida shu yerda Nyu-Yorkda istiqomat qilishadi. Kelinglar, hozirda ularga bir-ikki savollar bilan murojaat qilamiz. Sulton Hoji aka, aytingchi, siz adashmasam bu yerda 12 yildan beri yashaysiz, to'g'rimi? Va mana hozir siz Toshkent restoraniga keldingiz, mana Toshkent restoranini ochirishini ko'rdik, birgalikda osh yedingiz. Bu yerda yegan Toshkent oshi, Toshkent shahridagi oshi bilan nima farqi bor? Umuman farqi yo'q. Bugungi yegan oshimiz juda bir ajoyib osh. Xuddi Toshkentda oshda o'tirganday bo'ldik, to'ylarning oshida o'tirganday bo'ldik. Juda ham bir sifatli, bir mazali, juda ham yaxshi taom o'tdi. Bu oshi hammani shu osh shunaqa oshga yetqisin. Shu yerga kelib, shu yerda taomlanib shunaqangi oshlarni, o'zbek milliy taomlarini yeb dam olishga taklif qilaman hamman. Rahmat. Sobir aka, adashmasam siz 8 yildan beri Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilasiz. Aytingchi, mana bugun kirib kelgan paytingizda shu restoranga mana bizni o'sha milliycha bo'lgan rasmlar, interyerlarni ko'rib ozgina bo'lsa-da O'zbekistonni sog'inganlaringiz bosildimi yoki foydasi bo'lmadimi? Juda ilhom keldi, hatto shu oldidan beri kelgan bo'lsak ancha o'zgarishlar bo'libdi. Eslatdimi sizga bu yer O'zbekistonni? O'sha sog'inch, O'zbekistonga bo'lgan sog'inch ozgina bo'lsa-da bosildimi? Albatta, albatta. Bu yer shuning uchun ham shu tortib turadi, shunaqa shu yerda yig'ilishib biz vatandoshlar bir yig'ilishib shu O'zbekistondagi ahvolni sezib turamiz. Iliqlikni. O'zbek Amerikada bo'ladimi, Afrikadami yoki Oyda bo'ladimi? Albatta choyxonani hamma joyda tashkillashtiradi. Ishonmaganmi deylar? Mana sizlarga dalil isbot. Nyu-Yorkda mana shunday tovoqda Toshkent oshini sotmoqchi bo'lsangiz, uni narxi $13.99. Hozirda ushbu oshni tayyorlagan oshpaz Abdurahmon aka bilan hamda ularning yordamchisi Rustam aka bilan tanishamiz. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Abdurahmon aka, aytingchi, eng asosiy farqi nimada Toshkent oshini va Samarqand oshini? Albatta, ikkalasi ham juda ham mazali va ikkalasi ham yaxshi ko'ramiz, lekin farqi oshpaz sifatida nimada? Aytib o'ta olasizmi? Samarqand oshiga zig'ir yog'idan qilinadi va sabzilari, go'shtlari anaqalar aralashib ketadi. Toshkent oshida aralashadi, Samarqand oshida aralashmaydi, ustiga qo'yib beriladi. Как бы диетический дей болады. Бұнақа фарқы жоқ. Осы қылыныш технология hammasi bir xil, faqat Toshkent oshi aralashtiriladi, Samarqand oshi aralashtirilmaydi. Samarqand oshiga zig'ir qo'shiladi, Toshkent oshiga qo'shilmaydi. Tushunarli. Yana bu yerda mana ko'rib turibman, qanaqa milliy taomlar tayyorlanadi. Qozon kabob $19.99. Lag'mon qovurilgan $13.99. Jif bif $21.99 va qo'yni oyog'i $17.99. Rustam aka, aytingchi, yana qanaqa taomlarni biz haligi haqiqiy bir o'zbek so'zi bor zakaz qilsak, demak bu yerda biz o'sha taomlarni ham yeyishimiz mumkin. Lag'mon, manti, chuchvara o'zimizdan ovqatlardan. Devziraga osh bo'ladi. Samarqandcha osh ham qilib beramiz, zakaz berasiz. Katta rahmat, ishingizga omad, qo'lingizda dard ko'rmasin, oshni mazza qilib yedik. Salomat bo'linglar. Bizni milliy taomlarimizda menga eng yoqqani bu suyuq ovqatlar. Qani Toshkent restoranida suyuq ovqatlarni narx-navosini ko'ramiz. Xo'sh, sho'rva va mastava bir xil narxda ekan, $6.99, lekin lag'mon $1 qimmat ekan, $7.99. Yomon emas, Nyu-Yorkning sharoitida bu narx-navo yomon emas. Demak, hurmatli Amerika Qo'shma Shtatlarida istiqomat qilayotgan o'zbekistonlik vatandoshlarimiz va Amerika Qo'shma Shtatlariga mehmon bo'lib kelayotgan vatandoshlarimiz. Xudo xolisa Nyu-Yorkka yo'lni tushib qolsa, albatta Toshkent restoraniga tashrif buyuringlar va mana shu milliy ovqatlarni mazza qilinglar.
Qadrli do'stlar, ushbu video sizlarga yoqqan bo'lsa, iltimos bitta like sizlarga o'rgilib ketsin, faqat dislike bilan adashtirmagan holda. Eslatib o'taman, bizda yangi ikkita kanal bor. Mr. Otabek Interview, u yerda eng eksklyuziv suhbatlarni ko'rishingiz mumkin va Mr. Otabek Times, u yerda ijodimni ilk namunalarini ko'rishingiz mumkin. Va bizning asosiy Mr. Otabek TV kanali. Ushbu kanalga ham obuna bo'lmoqchi bo'lsangiz, mana shu videoning tagida qizil tugmacha bor. O'zbek tilida yozilgan. Obuna bo'lish. Rus tilida. Podpisatsiya. Ingliz tilida subscribe. O'shani shundoqqina bosib qo'ysanglar, demak, oldida qo'ng'iroqcha ham bor, uni ham bosib qo'ysanglar, har safar biz yangi video qo'ygan paytimizda sizlarga xush xabar keladi. Mr. Otabek TV kanalida yangi video qo'yildi. Nima ham dirdim? Mr. Otabek TV kanalida va Nyu-Yorkda ochilgan Toshkent restoranida ko'rishganda. Ko'rishguncha.